Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigora, mana shu tomosha qilishlikka bizni sizlarni shu yerga sababchi qilib kelib, bir qancha insonlar bizni sizlar uchun tomosha ko'rsatish uchun o'zining hissalarini qo'shibdi. Xudoy taborak va taolo mana shu insonlarning nimaiki niyatlari, maqsadlari bo'lsa, Xudoy taolo hosil qilgan bo'lsin. Parvardigora, farzandlari solih, soliha bo'lsin. Parvardigora, vatanimizning tinchligini, yurtimizning obod bo'lishligini, ne'matlarimizning to'kin sochin bo'lishligini Alloh taolo nasib ro'z aylagan bo'lsin. Parvardigora, osmonlarimiz doimo musaffo bo'lsinki, mana shu olishlarimiz, kurashlarimiz bizni sizlarga bir shu mamlakatimizning bir tinchlik ramziy ma'nolaridirki, Parvardigora kelajakda mana shu vatanlarimizda mana shunday kurashlar, mana shunday olishlar bo'lishligini Alloh taolo hammamizga nasib ro'z aylagan bo'lsin. Qilgan xayr ehsonlarda, qilingan xayr ehsonlarning, xossatan mana Rossiya mamlakatlaridan qilingan, hadya qilingan farzandlarimizning ham qilgan xayr ehsonlarini Xudoy taolo benuqson qabul aylagan bo'lsin. Umrlariga baraka rizqlarni ziyod qilib, dunyoda ham oxiratda ham baxti saodatlariga erishtirgan bo'lsin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azoban nar bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allah. Ey rahmet damlar rahmet. Bitte Kemanşa. Bir boqchasi var, 50 somon puli bor. Amin Allohu akbar, Xudo qo'l bersin. Ya boqcha 50 somon. Alo. Alo. 10 so'm puli bor. Amin, Allohu akbar, Xudo quvvat bersin. Halol. Halol. Hello, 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 hello. Koydun mu? Kanadını ver kolga. Ver adam. Ver kanadını. Ha. Suhbetdin polvon, shahri Bo'xta. Kamariddin polvon Garoti. Bitta mashina bor. Bitta ko'ylagi bor. Oh! Ha! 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 Hello. Garoti Mahmadi polvon biya hududda talabkor bo'ldi. Kamoliddin polvon talabkor bo'ldi. Biyo Mahmadi. Fayzali Og'za. Fayzali Og'za. Fayzali Garoti. Fayzali polvon Garoti. Oh! Oh! Tamam. Ey, keyin hozir to'xtatdi. Ey, Pamiritin polvonlar keladi, men Pamiritin polvon keladi. Halol. Jamshid polvon var. Xurshid polvon G'arochidan. Ikkoviga 20 so'm pul bor. Amin, Alloh bersin. Hello. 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 Muhsin polvon aytib. Ey, Xudonazar hajining nomidan ikkoviga 20 Halol. so'm, ikkoviga 20 Halol. Amin, Allohu akbar, Xudo quvvat bersin. Halol! Islom polvon Pepdan urgan. Islom polvon. Qaravotidan Islom polvon. Halol! Mardamurod polvon 6 kanaldan. Hami odam se borza. Halol! Halol ey. Safarali polvon Xuroson. Nasriddin polvon Faxroboddan. Bir bo'xchasi. Разогнать! Вынос это дистан! Одна сторонка, Джама! Есть пеша! Oh! Oh! Halol! Abdurahmon polvon Aydarovskiy. Halol! Halol! Muhammad Pahlavon. Oh! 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 Hallo! Rafti! Bardor! Rafti, Rafti, Rafti. Endi nima bular? Bo'lmaydi. Oxirdan 10 marta ursa ham halol urmasa bo'lmaydi. Baxtiyor polvon Sultonoboddan yozdi. Baxtiyor polvon Sultonobod. Ro'zimurod Ayqarovdan. Bir mashina bor, 40 somon puli bor ekan. Omina. Lekin yakov yak tomondan qaragan yakovni. Orada shu. Omad. Omad. Lisani barib çoğaldım. Zalda klas. Raja koyim da rafti. Raja biyo polni quvvat sarf ku. Halol. Yani Muhammed Amin Bahrabat. Halol. Halol bude aka, halol bude aka, halol. Du bor halol shud, du bor. Se bor halol zad. Utamızın namından şu toyumuza 40 tamam bu ayda. Tutamız diye dualarımız var, Allahu Akbar. Annemi falan karaytıdan. Sen kayıtasın. Ha? Yamor polvon Vag'ishdan. Tepada bir mashina bor, bir navori bor. Allohu akbar. Elmurat polvon Yazmay. Elmurat polvon Qamajanov. Kamoliddin polvon Abja. Bir navori 40 so'm puli bor. Amin. Allohu akbar. Xudo quvvatini qo'ysin. Halol. Muhriddin polvon Sarg'ajan yazdik. Muhriddin polvon Sarg'ajandan. Islom polvon G'arobidan. Katta bo'xtasi bor, ichida ko'p narsasi bor, to'g'ri Xudo qo'ysin. Allohu akbar. Elmuradov Salim ukamizning nomidan bir bo'xcha 50 so'm pul to'yimiz aylatdi. Shu to'yimizga birodarimizlar parvardigordan nima niyatlar bo'lsa. Oh. Jamoliddin Kolxozobod. Nima bo'ldi? Halol. Hey! Hallo. Oh. Hallo. Bakır Palvan Qaroltudan. Qudratilla Palvon Temur Malik. Победитель. Hallo. 100 tamam pul. Bir boksasi bor. Alloh. Hozir Muhammad Palvon. Ertan qo'yasizmi videoni ertaga? Nima fahmid? Aga mehmon edi. Nasib nasib. Internet. Musa Muhammad. Qo'rg'ontepa. 100 so'm pul. Bir boksasi bor. Allohu akbar. Hallo, hallo. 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 Buna 5. Kanaldan buna nazarali ko'mizga endi o'baringizlar. 20 so'mni to'yimiz qayda qilibdi. Shu ko'mizning ham nima niyatlari bo'lsa Parvardigor niyatiga yetkazgan bo'lsin. Allohu akbar. Allo. 4. Kanaldan Bayta Hacı Baba'nın oğlu Abdurrahman ko'mizga endi o'baringizlar. 20 so'mni to'yimiz qayda qilibdi. Parvardigordan nima niyatlari bo'lsa Xudo taolo niyatiga yetkazsin. İbrahim Palvon keldi buna. Sadir Palvon keldi buna. İbrahim Palvon o'rtada o'tiribdi. Sadir Palvon ham keldi buna. Shu ko'mizga nima niyatlari bo'lsa Parvardigor niyatiga yetkazsin. Allohu akbar. Hallo. Yenilik salomlar to'yimiz g'ayrat qilsin. Xudo taolo Parvardigordan nima niyatlari bo'lsa niyatiga yetkazsin. Allohu akbar. Hallo. Chotka. Nima niyatlari bo'lsa niyatiga yetkazgan bo'lsin. Allohu akbar. Ey, 4-kanaldan Mirmuhammad Hojiga ham duolaringizlar. 40 tomon 40 tomon ayda qilyapti to'yimizga Xudo taolo nima niyatlari Ey, 5-kanaldan Hallo. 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 Nima niyatlari bo'lsa Parvardigor niyatiga yetkazsin. Allohu akbar. Ey, 5-kanaldan buni Xitoylarning brigadiri Kimden 72 basacak? Hemen 72 basacak. Hayda qilyapti to'yimizga. O'tiring. چیز هنر دارید ای بالا بیو. Hocam sporlara nagira. Qani, qo'yib o'tiring, yerga kirgizib bermaydi. Manna polvon 5-kanaldan. Markazdan Hasan polvon. To'yning ustiga 70 so'm pul bor ekan. Xadraylarga 77lardan talabgor bor ekan. 77lardan bo'lsa chiqsin ekan. Yana bitta tovoq tayyorlari kim bor? Hallo. Halol, Umid. Isroil polvonga ko'ngillari olti qildi. Alo. Niyatiga yetsin. Islam. Hepsi yeterli koyunlarımızlar ya hatan oynamasılar. Yeter bir-birini. To'rtinchi kanaldan ana Baxtiyor Chavandoz G'affar Xasan 3-chi G'affarga talabgor ekan, ko'zini ekan. G'affar ko'p Xasan. Duolaringlar sog'likdan 20 so'm beribdi, mavjud Xudo nima Alo. Aynalı aynalı alışarım. Isroil babo. Ey davrada Isroil babo. Davlat. Davlat babo. Shartuz. Shartuzda. Yekoning ustiga bitta qo'y. 50 so'm pulomdan bor. Do'konning ustiga bitta qo'y 50 so'm pul ekan. Raisi jamoatning nomidan yana 50 so'm pul ekan. Amin. Davay xalq duolayapti. Qurbonov Hoji bobom nomidan yana 50 so'm. Isroil polvonning ustiga ekan. Olin, olin. 150 so'm bo'ldi. Uchinchi kanalda Musaydan chaqiring. Uchinchi kanalda musulmon ayna keling, safar ayna chiqaman deydi. Keling, pul olishmaydi. Tanzar polvonlarni kuydirmangizlar. Umed polvon keling, man qo'lga bor ekan sizga. Umed polvon, Pokiston. Ey Umed polvon kelyapti. Umed polvon keling. Rahan polvon qarang, Rasul polvonga qarang Rahan. Keling, xonamiz tartalaman deysiz, keling. Keling bu yoqqa. Xonta taladingizdan sizga talab bor ekan. Alloh Xitoylarning brigadiri. Tez keling. Mana, ahajjana. Mana. Mahsuraga turib olsangiz keling endi. Voy, sizga Xitoylar paxtachi emas, tushib qo'yib qo'yibdi. Kelinglar. O'tiring. Mana. Mahsuraga chiqmayman deb Hoji bobo endi o'zingiz. Hoji bobo. Hoji bobo. Hoji bobo. Anvar Palvon Temur Malik. Jamoliddin Palvon Kolxozobod. Taqsim ya buqcha. Amin Alloh Xudo quvvat bersin. Rasul Palvonning nomidan. Xundakining nomidan, Baymat Xundakining nomidan 20 so'mdan 40 so'm pul yetovni ekan. Parvardigor bundan niyatlar bo'lsa, Xudo taolo niyatiga bersin. Allohu akbar. Бешич, Qatqilda? Dadam. Ha? Dadam. Ana jon shitku. Amran ham bo'ladi. Ha, gal, gal nisin. Lekin parvari nakru. Mo pastda ham go'shtni narsasi. Gal nisin. Pastda naqamish narsa. Can nisin. Udalitko. Udalitko. Isroil polvonniki halol. Halol Isroil polvonniki. Isroil polvon kerimga talab bergan ekan sizga. Mana O'zbekistondan Zahid polvon degan odamni o'tirmaydi. Keling yoqam. Bo'ladi. Isroil polvon. Xuroson. Isroil polvon Xurosondan yozing. G'ofur polvon. Qayerdan? Shartuz. G'ofur polvon Shartuzdan. Ko'zga 300 so'm puli bor, Alloh. Sesat samon, Nabolojiya buqcha, Amin Alloh akbar Xudo taolo quvvat berdi. Chizaki has hamma Isroil xafa nashav. Amin Alloh akbar Parvardigor quvvat berdi. Amir polvon, mana Amir polvon. Tayir polvon. Tayir polvon kelay, Rasul bilan ajrashgan bilan olasan. Gördün sen ama. Qog'ozni kimga berdim? Isroilga. Yo'qoldi. Ey, yerkin tarafa bu kelin talab beradi buni iskaradan. Yo'q kelin. Ey, yerkin tarafa. Ey, bas yo'q kelin. Yo'q kelin, gap söyleme diyorsun. Söyle sen de. Kalk, oturup kalk. Bunu orada bulalım. Ne sen takip etsin. Kaçta kaçta onu başlıyor. Ulan kavra kadın ne oldu? Bir 150 so'm puli bor, bir bo'xchasi bor. Amin Allohu akbar, Xudoyim taolo ko'ra quvvat bersin. Ey katta rahmat, bir tomosha ko'rsatinglar. Kelib bor, darrov. Rasul kelib tursa. Shunlar bunday o'tdi. Shu Erkin Shabaxonning nomi polvonning ustiga Baxtiyor raisning nomidan 50 so'm qo'yildi, 700 so'm bo'ldi. Bormaylar bilan. Ustiga qo'yamiz. Sizning alisheringiz qani? Oriy polvon Amra, Qo'y, qo'y, qo'y. Oriy tatib beradi o'zini bir. Mana Baxtiyor ukamizning nomidan ham Erkin Shabaxonning nomiga, Erkin polvonning nomiga mana ustiga kovning ustiga 20 so'm pul qo'yapti. Shu ukamizga ham duo beramiz, Xudo taolo nima niyatlar bo'lsa niyatini bersin. Keladimi? Nasib? Bayrak haydaganda haydaysan. Şerbet? Qanday sarbali? Sarbali? Şöyle. Şöyle sarbali. Ey Mahmud Palvon qarayapsan, Mahmud Palvonga talabgor bor. Ey Mahmud baba. Yo'q. Ey Mahmud baba. Ey Mahmud baba, diga qasqatini qiladi, maqbul nasha qiladi. Mahmud baba, Mahmud baba. Jaloliddin Kalxozobod ku, bu Mahmud olma. Ku Jaloliddin, ha, giribsan. Ku Jaloliddin, ha, giribsan, ne istaydi? Ha. Hadi gel. Mahmud bilan chiqaman. Opa. Ama beni soğudu. Yok, beni parmak vermedi. Çarpar kaçıyor. Mahmud diyor, kudu diyor ona boşa. Kaçı ustan üstü çıkıyor. Sen kaçı ağır judo şuda diyor, tutamazsan. Tutamaz, yok. Yok. Alo. Doğru mu kaçtı? Bakır Palvon sen Bakır Palvon sen Bakır. Ukasına atasına kim bo'lmasa o'tirg'izib olmaydi. O'tiring yana birinchi darajani keladi. Bakır Palvon qara Bakır Palvon. Bakır Palvon kerak nima bo'lsa bo'ladi. Bilmayman Bakır yoki maydaroqda. Pul bersa urib urdim. Bakır nima o'tib nima qilasan aynalib. Hey, hey, otur. Hey, kamera. Otur. Hey, men aytdimmi, men aytdim. Atımızda aytın, atımızda. İslam Palvon shaharsizdan yozing. Islom polvon yozin Sharifdan. Ma'lum. Islom polvon Sharifdan. Bakir polvon O'rokdan. Yozin. Islom, Islom. O'zimizning Islom ketdi. Islom yoqdi. Ha, bu qadar. Buna söyleyeyim. Yazın 100 ton pul, bir nabor var, nabor yok, nabor. Bir köylü, bir kaynama, bir boşka. Allah razı olsun. Bakın bir sıra katlayalım. Koymayı gidelim. Abi falan salonu hammasini shu qo'limizda hayda qildi. Shu qo'limizda duolarimizda parvardigorda nima niyatlar bo'lsa niyatlar qilsin. Allohu akbar. 20 so'mga mendan. Yazın Sharif Ali. Sharif Ali Qarovchi. Akir polvon tez keling, Akir polvon. Bakir polvon nereye tayyor bo'lib keling. Bakir polvonni qog'oz qiling. Bakir polvon, Islom polvon keling, Islom polvon. Ey, vaqt kam qoldi, vaqtimizga kelmaysin. Ey, bekorlar, bekor bormi? Hashmani bekarsizmi? Nima ekan? Ey, nima qilayin aka, nima xizmat qilayin? O'tir, Farruh nima ekan? O'rtaga o'tir, Farruh o'rtaga o'tir. Nerede o'tir Farruh? Buna Bakir polvon, Islom polvonni sizga olib o'tir. Sizga olib qo'ying. Öyle Bakir polvon. Islom polvon chiqing. Farruh polvon o'tir, Qabadondan bironta o'z. Sen qurib olsa kelsin o'zining ichida. Farruh polvon Qabadondan talab berib. Ahmadi yo'q, Farruh yo'q. Ey, Bakir polvon o'rtaga, o'rtaga. Hallo! Shiraka. Nasım lat xurlagan To'rtinchi kanaldan Abdurrahman nechinchi yil 83mi? 83-yil kelar ilhom olaman deydi. Abdurrahman polvon. 4-kanaldan Bolta Hajovaning o'g'li. 5-kanaldan Ortiq Botirning o'g'li Ilhom polvon olaman deydi. Talab bergan Abdurrahman keladi. Abdurrahman keladi-ku. Firuz hamon, Firuz hamon. Xalq kelganlaringiz uchun katta rahmat. Hammalaringizga rahmat. Yana bir nasibda yana shunday Allohu akbar. Allohumma robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Kelajakda ham mana shunday tomosha berishlikni sizlarni kelishlaringizni Xudo taolodan kutib qolamiz. Allohu akbar. Rahmat, rahmat. Ajoyib deva.